Agar siz jinsiy aloqada uzoq vaqtdan beri dori-darmonlarni qo'llab kelyapsiz, lekin samarasi уже sezilmayapti, sizga dorilar ta'sir qilmayapti. Hozirgi zamonda bunga yechim bor. Ya'ni jinsiy aloqada dori-darmonlar yordam bermasa, maxsus zamonaviy jarrohlik amaliyotlari tavsiya qilinadi. Bu falloprotezирование полового члена deydi, ya'ni erkaklar olatiga maxsus protezlar qo'yiladi. Mana tishga taqiladigan protezlar bor, eshitgansizlar, oyog'iga, sustavlarga hozir tavsiya qilinyapti. Xuddi shunaqa protezlar, ya'ni bu sal yumshoqroq, gibkiy bo'ladi. 3 ta komponentli protezlar bor. Bu protezlarni jarrohlik amaliyoti bilan o'rnatib, butun umrga, absolyutno butun umrga jinsiy aloqadan xavotir olmasdan shug'ullansanglar bo'ladi. Agar sizda ham xuddi shunaqa jinsiy aloqada muammo bo'layotgan bo'lsa, dori-darmonlar bilan yechim topmagan bo'lsangiz, albatta bizga murojaat qiling. Bizning markazda bir yilda 100 tadan ortiq bemorga protezирование qilinadi, ya'ni shu protez qo'yiladi. Ularda hammasi baxtli oilaviy hayot kechirmoqda.